Bugun bizlar obloshkadan ham ma'lum bo'lib turibdi, YouTube'dagi endi bugun bizlar dahshat grafika chotki bo'lgan o'yin o'ynamoqchimiz. Ya'ni Extreme Car Driving Simulator desa ham bo'ladi. Chunki bu juda ham ajoyib o'yin. Mashinali o'yinda zadaniyalar bajarsangiz bo'ladi, mashina haydaysiz. Muhimi haqiqiy mashina haydaganga o'xshaysiz, mazza qilasiz. Mashinani sevuvchilar uchun yoki poygali o'yinlarni sevuvchilar uchun bu mazza, ajoyib o'yin bu. Endi ko'ramiz. GTAga o'xshaydi, juda payvakni bir tur desa ham bo'ladi, lekin bunda mashinadan tushib bo'lmaydi. Asosiy menyuda shunaqa. Dastlab bu o'yinni Play Marketda yoki Happy Modda yuklab olishinglar mumkin. Happy Modda albatta Vzlom versiyasini yuklashingiz mumkin. Albatta Happy Modning ham videosini chiqarganman, albatta qanaqa qilib yuklab olishini videosini chiqarganman. Endi mana bu yerda men hozir Play Marketda tortdim, mana ko'rishingiz mumkin. Yo'l yurishni ham hisoblaydi. Ya'ni bu yo'l yurganingizga tepaga qarasanglar, albatta yo'l yurganingizga va mana bu yevroning belgisiga o'xshagan narsalarni ko'rishingiz mumkin. Bularga ham mashina beradi do'stlar. Mana bu yevroga ham sotib olishingiz mumkin. Iloji bo'lsa yevroga nima desa bo'ladi? Yevroga iloji bo'lsa mashinani berasak bo'ladi. Birinchi kirganingizda shu mashinani beradi do'stlar. Bemalol uni ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa qilib ajoyib. Mana foto modni bosasizlar, rasmga tushiradi. Men to'g'risi hozir foto mod bosasizlar, kunni o'zgartirsanglar bo'ladi. 22:00 deydi. Shu vaqt yaxshiroq shekilli. Keyin menimcha bo'ldi. Qanaqa qilib rasmga tushirsa bo'lar ekan yoki tushirmaydimi ekan? Bilmadim. Shunaqa bo'ldi. Lekin u yog'ini ham keyin ko'rib chiqqanmiz do'stlar. Bo'lmasa mana bunaqangi mashinalarni ko'rishingiz mumkin. Barchasini ochasizlar, har xil yo'llar bilan. Masalan, yevro to'playsizlar yoki mana bu kilometr yursalar o'zlari mashinani beradi. Yoki kunlar 5 kun ichida kirib yursanglar, albatta ularning zadaniyalar boshlar kirib yursanglar, albatta beradi mashinani. Albatta do'stlar. Mana bunaqa sotib olishingiz mumkin oltinlarni, shunaqa narsalarni, mashinalarni, albatta, lekin bu pulga-da. Pullik. Hatto video ko'rsanglar ham pul beradigan joylari bor. Mana bu joylari bor. Ko'ramiz. Bo'lmasa biz Drive Itni bosamiz. Bunda boshida o'yinni yuklab olganlarda Happy Moddan bo'lsa ham, Play Marketdan bo'lsa ham, albatta boshida kirganlarda megabayt so'raydi. Ya'ni bu sifat uchun. Agar yuklab olmasanglar ham bo'ladi, lekin yuklasanglar yaxshiroqdir. Yaxshiroq ha. Hozir menda checkpoint va no traffic yopiq, shuning uchun traffic modni o'ynaymiz. Albatta, traffic mod bu xohlagan ishingizni qilib yuraverasiz, xohlasangiz zadaniya ham bajarasiz, xohlagan ish qilasiz, bir gap bilan aytganda. Mana chiqdik. Mashinani ko'rishingiz mumkin. Mana yurdik. 1-yevrodan 150 yevro. Yaxshi. To'xtab turamiz. Endi tushuntirib o'tsam, bu yoq fanlar, mana buning zo'r joyi drive'ga zo'rda, drive'ga zo'r. Mana buni ko'ringlarmi? Ba'zi mashinalar o'z drive'da ham yaxshi. Sinish ham mumkin, xohlasanglar. Albatta kamera, mana qanaqangi kamerada o'ynashni xohlasanglar, albatta zo'r kameralar bor. Mana menga shu ma'qul. Pauzani bossanglar, nastroykani ko'rasizlar. Mana har xil mana menyular bor, albatta ko'rib turibsizlar. Mana bu nima qilish, kilometrga ingliz tili, rol. Endi shu bo'ladi, grafikni medium qilib qo'ysak bo'ladi ekan. Endi yaxshilash to'g'risi. Sizlar ham grafik and soundga kirib medium qilib qo'ysanglar yaxshi. Akkaunt bu bizga kerak emas, eng muhimi grafika, to'g'riladik grafikani. Yaxshilash to'g'risida aytganda, endi qochishi mumkin. Shuni ham e'tiborga olsak. Continue bosamiz do'stlar. Ozroq qochish bo'ladi do'stlar. Do'stlar, mashina sinadi. Shu paytda burchakdagi mana bu tuzatish belgisini bosinglar, mashina o'zida o'zi tuzaladi. Sinishi ham zo'rda. Hozir bizga zadaniyalarning bittasi aeroportga borishimiz kerak. Mana bu drive. Mana bunaqa qilsanglar og'darilib qo'yganda yaxshi bo'ladi. Lekin to'g'risi men og'darilib qo'yganda buni ishlatmayman. Men mana bunaqa ham qilaman-da do'stlar. Ozgina yetmay qoldi. Afsus. Shuni ololmadik. Nima bo'lyapti bu? Oldik. 150. Bittasini olsanglar 180 to'plasanglar bu nima bo'ladi? Agar internetingiz yo'q bo'lsa, reklamalar ko'rishingiz mumkin.
Mana aeroportga necha metr qolganini. Aeroport bu yoqqa burilamiz ekan do'stlar. Dahshatdan realniy ajoyib qilib ishlangan o'yinlardan bittasi. Mana do'stlar, xohlagancha haydab yursanglar bo'ladi. Albatta bu o'yinni bilmaydiganlar uchun bu juda ham ajoyib o'yin. Nima desa bo'ladi? Mana shu yoqqa pasportdan so'raydi kerak bo'lsa, dahshatda endi o'yinni hisobida. Mana juda katta tezlikda boryapmiz va aeroport reklamasi. Okey. Samolyot bilan qo'shamizmi? Shunaqa zadaniya bor ekan shu aeroportda. Ko'ramiz, aeroport aylanib yurishga juda zo'r joy. Bu yoqqa borish kerak ekan, nuqta belgilanyapti. O'xshamay qoldi. Ana yerda u yerda bir nimadir bor ekan do'stlar. Albatta kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'ying. Shunda biz keyingi safar bundan ham yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz. Menimcha bu o'yinni ko'pchilik bilsa kerak. O'tib ketdim. Distraction deydi. Bu distraction, bu o'yinni o'ynaganman, shuning uchun bilaman. Bunda quti sindirish kerak. Vaqt beriladi, vaqt ichida aytilgan qutilarni sindirish kerak. Start 30 ta quti. Tezlashamiz do'stlar. Ancha farqi bor ekan qutilarni. Joyda orasi ochiq ekanda juda katta. Masofa qani qutilar u yoqda ko'p ekan yana. 38 sekund vaqtimiz bor. Tezlashamiz. Do'stlar tezlashamiz. 20 bo'ldi. Yana 10 ta. 23 bo'ldi. Bu yoqda ham bor ekan. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Uçup ketdik. Dahshat, qotyapti. Muhimi yutdik. Buni baholash so'rayapti. Baholash. Keyin bo'ldi. Hal qildik. Distraction 3 3-chi joyda ham demak. Distraction 1 bor, 2 bor. Ularni ham topishimiz kerak o'zi. Xohlasanglar o'zi ko'rsatib ham turadi. Shunaqa orqali topib olaverasizlar. Mayli, bajardik. Aeroportdamiz. Samolyot bilan poyga bor edi. Shu yerda. Ana men mashina ham dabdala bo'ldi. Uzatvorsinlar yaxshi, lekin baribir. Qayerda u? Bu yoqqa o'tib bo'ladimikan? Ha, o'tadi. Tog'da ekanda. Men yana bitta oldik. Menimcha ana o'tadi ham yana bitta bor. Yoki zadaniyam ekan. Juda katta tezlikda boramiz. Yo'da ham bor. Voy. Ya, ololmay. Mana bu mashina yana 50%, ya'ni 5 kilometrda yursa bo'lgan. Ha, rostdan 5 kilometrga keshishyapti. Nima qildi, oldikmi? Вообще cho'lash bo'lib ketdi. Tog'ga bormaymiz do'stlar biz. Biza короче shu yerda zadaniya bajarishimiz kerak. Samolyot bilan poyga, samolyot uchmaydimi dema. Kechasi uchish kerak edi. Yo'q. O'xshamayapti uchishlarim. To'xtanglar. Menimcha ana o'tda boyagi zadaniya. Bu yoqdan ketsak, ana uni ham foyda bo'lardi. Juda ham zo'r, qiziqarli o'yin. Nimagadir burilib bordim. Shu vaqtni ketib qo'ydi do'stlar, anchagina. Albatta Forward Gamer'ning ham kanaliga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Albatta u bizni Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. O'sha paytda server tashlaymiz. Serverga kirishinglar mumkin. Serverda Minecraft o'ynaymiz. Xudo xohlasa albatta serverda obunachilar bilan o'yin qilmoqchiman endi. Xohlovchilar bo'lsa Telegram kanalimga kirishni so'rab qolardim. Albatta Minecraftni yaxshi o'ynaydiganlar bo'lsa yoki Minecraftga qiziquvchilar bemalol serverga kirish mumkin. Distraction 4 da ham o'ynab qo'yamiz. Shu aeroportda hal qilib olsak. Distraction start. Ketdi. 30 ta 1 daqiqa vaqt ketdi. Sindirib olamiz. Yaxshi. Nima bo'lib ketdi? Oralar вообще ochiq bular.
ancha yomon bu. Boyagi rekorddan menimcha yomon, ancha yomon. Tamam. 19 ta, 20 ta, 21 ta, 22 ta, 20. Bum, samolyot ko'tarib tashladi-yu. 100% bo'ldi yangi mashina. Ochdi. 27 ta. Yo'q. Endi kontinu davom ettirib qo'yaveraman. Endi buni mag'lub bo'ldik, mayli. Keyin o'ynaymiz. Mag'lub bo'ldik, mayli. 28 ta bo'lib qoldi. Mana bunaqa joylar bor, trik bajaruvchilar uchun. Parkur desa ham bo'ladi Minecraftdagi. Dahshat. Ana bu yerda nimadir bor, shu yerda borib ko'ramiz. Drive yaxshi, lekin bu mashina birinchi beradigan mashina-yu. Shunga ham shukurda yaxshi mashina berdi. Yangi mashina ham ochdik do'stlar, albatta. Albatta shu bu o'yin haqida kommentariyada fikringizni yozib qoldirishlarini so'rayman, albatta. Nima bo'ldi o'zim ko'rmadim. Zato oldik. Ketdik. To'xtamasdan bosamiz. Nima bo'ldi? Lekin yo'lda bir nimalar chiqyapti. Ana ularni olgan kelib ketadi, lekin ololmaymiz. To'g'riga bosaveramiz. Uy, ololmaymiz ekan. To'g'risi, menchalik ham nima desa bo'ladi, mashinalarga qiziqavermayman yoki shunaqangi mashinali o'yinlarga ham qiziqavermayman, uncha emas. Qiziquvchilar bo'lsa kommentariyaga shuncha nimalar bor ekan-ku. Shunchasini olib, burada 4x4 mashinada yurish kerak dedi. 4 ko'paytirib 4 degan mashinada yurish kerak, albatta. Bu yerda lekin buni qanaqa qilib ochamiz? Oyna sinib ketdi. Singan yo'qda. Nima bo'ldi bu? Garaj. Ko'ramiz endi. O'zi kirib ketdi-yu. To'g'ri qildi. Biz kirmoqchimiz. Endi kirdi. Garajni ham reklama qilib oldi. Lekin juda ajoyib o'yin. Hajmi ham katta emas. Ko'pincha oddiy telefonlarga ham tushadi. Shu tarafni men juda ajoyib. Bizga bu mashina kerak emas. Bu ochiq. Yana qaysi? Unlock. Bo'ldi. Mashinang reklama qilma. Reklama qilyapti har joydan. Bo'ldi, zo'r ekan. Yoqdi. Okey. Boshda yuklab olsanglar, balkim bundan ham yaxshi chiqar grafikasi, bilmadim, lekin hozir mediumda ham yaxshi. Nomi albatta Play Marketdan topishingiz mumkin. Silka nimada Telegram kanalimda bor. Kommentariyada ham bo'ladi. Silka Telegram kanalini ham yuklab olishingiz mumkin xohlasanglar. Juda kichkina ekan, zo'r ekan. Sуда ham yura oladi. Birdaniga 4 tami u. Juda ko'p bular. Shunaqa qilib mashinani uzatib olsak bo'ladi. Ya'ni nima deydi, skin ochishimiz mumkin. Mana buni olib qo'yaylik. Orqaga biz maqalli internet bo'lsa yana mana bu yerga kirsa bo'lar-ku. Ag'darilib ketdi bechora bola. Kirdik, kiramiz. Zo'r. Ekstremal joylarda yura olamiz. Do'stlar, mana bu mashinadan ko'rishlar mumkin. Dahshat. 10 kilometr yursak shuni ochamiz. Yaxshi. Biz o'zi qatga ketib qolyapmiz, do'stlar. Bu mashina kapot yo'qmi? Muhimi olgan bo'lsa bo'ldi. Mana bularni internet yo'q bo'lganda offline, do'stlar, offline. Men ham hozir offline o'ynayapman isbotlash uchun. Endi offline ketdi. U yoqda ham bor ekan. Uchadigan mashina. Dahshat, bir nimaga urilib ketdi. Nariga taqdami? Nariga tog'dami? Hayronman. Lekin rostdan ham GTAga o'xshaydi. Faqat tushib bo'lmaydigan hali. Agar shu video yoqsa, yana bir GTAga o'xshaydigan o'yinlarni chiqarib boraman, do'stlar. Uch, yana uchmay qoldi.
Juda ajoyib o'yin, megabayt ham arzon, offlayn. Bemalol zerikkan paytda o'ynasa bo'ladi, xohlagan joyga borib ketdik bu yerdan to'g'risi. Ketdik. Qisqacha bu o'yinni tanishtirib o'tdim. Endi sizlarga oddiy telefonlarga ham tushadi. Bu yeri yaxshi albatta. Garaj ustida bor ekan. Yo'q, ertaroq uchirdim. Yo'q. Dahshat, ag'darilib yuraveradi. Shunday qo'ja foydalanaman, men to'g'risi ag'darilsam ham tiklanib ketadi-yu. Shunga baribir to'g'riga ketdik. Amallab epladik. Bu tomonda yo'l bor ekan to'g'risi. Bu mashina shu joyga zo'rda. Ataylab shu aeroportda o'ynatadi-yu. Shu 10 kilometrda yurib olish uchun do'stlar. Nima olmadik men, dahshat bu. Mayli do'stlar. Jo'q. Hammasi yaxshi boryapti. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta sizlarga o'yin tushuntirib oldim, albatta shartlarni tushuntirib oldim degan umiddaman. Albatta o'yin haqida o'z fikringizni yozinglar, albatta Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yishni aslo unutmang do'stlar. Do'stlar, bo'lmasa biz videoni shu yerda tugatamiz. Bu o'yin вообще gameplaylikka zo'r o'yin. Masalan, gamerlar ham shuni o'ynasa zo'r. Masalan, gameplay uchun zo'rda bu o'yin. Gapirmay, mana shunaqa ajoyib holatlar qilish mumkin. Telefondagi ajoyib mashinaviy o'yinlardan bittasi do'stlar. Albatta kanalga obuna bo'lib, like bosishni aslo unutmang. Bo'lmasa ko'rishguncha xayr do'stlarim.